Hurmatli obunachilarimiz, yine xudo xohlasa ishlarimizni ham скидка bahoda qo'yib berdik. Доставка, установка miz, hamma narsamiz bor. Karakalpakiston, Xorazm bo'ylab hamma yerga установка bor. Mana ishlarni ko'rasiz, baho berib boraverasiz. Xudo xohlasa bu ishlarimiz yine 1 million 400 dan qo'yib berdik. Hamma narsasi ichida, чистый 0.8lik. Laminatimiz ham mat laminat, qisilmaydi. Коробка larimiz ham mono 5lik. Shu bahodan ketdi bularni. Hozir hammasini bir yondan allangancha baholarni aytib o'tishga harakat etamiz yine. Bu ishlarimiz 1 million 400 dan ketdi. Установка si hamma vachi ichida, 5 yillik замок imiz, albanishkasi, замок i, пена si, резинка, hamma joyi bor. Ichida установка qilib beramiz. Bu eshiklarimiz 2,5 milliondan. Oynisimiz ham каленый, чистый oltilik. Kashli. 2,5 million установка etib beramiz. Yani albanishkasi, замок, hamma narsasi ichida bo'ladi. Hozir ko'rsatib boraman yana. Bu eshigimizni 1 million 400 dan qo'yib berdik yana. Hamma narsasi ichida, чистый 0.8lik bu. 1 million 200. 800 ming so'm. Ya. 800 ming so'm установка qilib beramiz. Bu eshigimiz ham shu gap, 700 ming so'm. Bu eshigimiz ham yana 800 ming so'm. Altılı штапик. Bu eshigimizni 1,5 million установка qilib beramiz. 700 ming so'm, 700 ming so'm, 700 yana 700. Крашенный eshiklarimiz 1 milliondan kvadrati. Краска si ham чёткий. Ko'rishingiz mumkin. Установка qilib beramiz, kvadrati 1 million, hamma narsasi ichida. Штапик bo'rtma deb aytiladi bunga, чистый 0.8lik. Замок i, доставка si, hamma narsasi ichida bo'ladi. Ko'proq eshik bo'ladigan bo'lsa, каленый oynasi qarshisidan ichida etib beramiz yana. Bizda dehqonchilik. Xudo xohlasa eshiklarni konkret etib vaqt soatini olib borib установка qilib beramiz. Bu eshiklarni ham ish jarayonini ko'rishingiz mumkin. Bu eshik dizayni ham zo'r. Gullar bo'ladi bunda, smala konkret etib shpon цвет laminatdan ishlab turganmiz. Bu anda taxta eshigimiz bor. Kime shuning taxta eshiklar kerak bo'ladigan bo'lsa, aytaverasiz yana. Bu taxta eshigimizga keladigan bo'lsak, taxta eshigimizni kvadrati 1 milliondan. Hamma narsasi ichida, установка qilib beramiz. Bu bir masshtab eshigimizni kvadratini 950 ming so'mdan qo'yib berdik. 900 ming so'mdan deyish. Bu eshigimiz 2 milliondan, 5 kilitli. Yana 1 kilitliyiz. Karakalpakiston, Xorazm bo'ylab 1 milliondan одинарный eshigimiz.